Yakın ona. Farruh Sayfiyev. Kanattan topla. Allah derecede yetkazıp verdi bu yerde Kerem. Ne Gafurov, ne Mehmanov. Kerem'e karşılık gösteriyor. Bolqonlik legioner. Deyarli karşılıksız Utkur Yusupov darvozasını işgal qilyapti. Mana shu chap qanotdagi Masharipov-Sayfiyev dueti istalgan o'yinda istalgan hisobni tenglashtirishga harakat qilyapti Navbahor deyishim bilan mana bu gol sodir bo'lib turibdi-ku. Ajoyib tarzda o'tib ketdi Urunov, qarang. Farruh Sayfiyevning oyoqlari orasidan to'pni tashlab zarba ham ajoyib. Bu yerda paxtakor himoyachilari mudrashayotgandi. Nali jo ajoyib harakat qildi. Salaviyov bilan hozir chap qanotdan va mo'ljallab Urunovning yo'liga tashlab beryapti to'pni. Ulomizning ajoyib uzatmasidan keyin Urunov. Bunday vaziyatdan gol urmasa bo'lmasdi. Takror va takror tomosha qilamiz. Cuba.